O'zbekistonda advokatlar qancha pul Hayotingiz davomida biror marta advokatlar xizmatidan foydalanganmisiz? Ularga ishingiz tushganmi? Bu kasb qanchalik jozibador? Bugun O'zbekistonda advokatlar o'zi yetarlimi? Ushbu savollar javobi siz uchun qiziqmi? Xayrli oqshom yaxshilar. Bugun advokatura tizimi muammolari, sohada erishilayotgan natijalar haqida mutaxassislarimizga gapiring deymiz. Assalomu alaykum. E'tibor beraman, yoshlarning yuridik universitetga kirish qiziqishi juda katta. Ming mashaqqatlar bilan tayyorlanib kirishadi, ammo yakunda oliy ma'lumotli bo'lganingdan keyin kim bo'lmoqchisan deb savol bilan yuzlansak, ko'plari prokuror bo'laman, sudya bo'laman deydi-ku, lekin advokat bo'laman deydiganlar juda kam. Bunga o'z asosiy sabab nima? Soha shu darajada jozibador emasmi? Javob bersam bo'lam, chunki institutni bitirib advokat bo'lganman-da. Aha. Aynan bu holat bo'yicha albatta biz 70 ta bitta guruhda 70 ta o'quvchi o'qigan bo'lsa, albatta 70 ta ichida bitta men advokat bo'lib chiqqanman. So'z isbotida? Da, so'z isboti bilan aynan bu holat bo'yicha. Uni ham o'zingiz xohlaganmisiz yoki uydagilarni majbur qilgan? Yo'q, men o'zim xohlaganman advokat bo'lishi, lekin hozir kuzatayotgan bo'lsa, ayni hozirgi paytda meni o'sha kursdoshlarim, ya'ni notaris bo'lgan, prokuraturada, tergovda ishlagan kursdoshlarimiz aynan hozir menga havas qilib advokat bo'lishni xohlashyapti. Chunki aynan hozirgi kunda advokatlarga juda ham ko'p imkoniyatlar, juda ham ko'p qiziqishlar bo'lyapti. Shu sababli hozirgi kunda advokat bo'lishi istagi, lekin men aynan advokat bo'lib yomon bo'lmadim. Men ko'p tanish bilish orttirdim buni orqasidan. Masalan, ko'p o'zim uchun mablag' orttirdim. Aynan nima uchun advokat bo'lishni xohlashmaydi? Birinchi navbatda advokat o'zi uchun o'zi moddiy ta'minlash kerak. Shu sababli ko'pchilik institutni bitirgandan keyin 2 yillik oldin shunaqa edi, 2 yillik ish staji bo'lgandan keyin 6 oy stajirovka qilinardi. Ana undan keyin advokat bo'lardi. Bu kuzatadigan bo'lsangiz, 2 yillik staji o'zi sizda klient bo'lishi, mablag' to'plashi bu oson narsa emas. Undan keyin 6 oy davomida yana stajirovka. Ana undan keyin siz litsenziya olib, keyin advokatlik faoliyatini mustaqil boshlaysiz. Ana o'shandagina litsenziya olib faoliyatingiz boshlagandan keyin sizda shu huquq paydo bo'ladi. Ya'niki o'sha ishonch bildiruvchi bilan shartnoma tuzish hamda pul mablag'i, ya'ni o'zingiz uchun oylik maoshi ishlash. Menimcha hozir bu normalar olib tashlandi. Da, albatta yangi o'zgartirish kiritildi. 2 yillik staj bo'ladigan bo'lsa yuridik oliy ma'lumotga ega shaxs faqatgina 3 oygina stajirovkadan keyin litsenziya olish huquqi bor. Bu soha o'zi o'sha mana mehnat qo'shimcha mehnat talab etayotgani uchun ham qiziqish bo'lmaganmi yoki yana boshqa sabablar ham bormi bu yerda? Aynan birinchi sababi menimcha moddiy mablag' bo'lishi kerak. Sizningcha shunday xo'p. Bugungi holat haqida aytadigan bo'lsam, biz yuridik universitetda aynan talabalarga advokatura, prokurorlik faoliyati degan darslar o'tamiz. Siz aytayotganingizdek, haqiqatan ham masalan 8-9 yil avval o'zim yuridik universitetni tamomlagan bo'lsam, o'sha paytda haqiqatan ham talabalarga qaysi kasbda ishlaysan desa, prokuror bo'laman degan bir qiziqish kuchliroq edi. Aksincha, bugun advokaturaga nisbatan qarash o'zgargan. Balki bu tasodif, balki bugun aynan talabalarga shu savolni bergandim. Aynan biz advokatura bo'yicha ham, prokurorlik faoliyati bo'yicha ham fanlarimiz, modullarimiz bor. Talabalarga prokurorlik faoliyatida kimlar prokuror bo'lmoqchi deganimda, albatta juda songa nisbatan kamayish bo'lgan. Qancha? 100 tadan qanchasi hozir advokat bo'ladi? Endi 100 ta demaymiz, guruh 30 ta atrofida bo'ladigan bo'lsa, shularni 15-20% avvallari bu ko'rsatkich 80% dan oshiqroq bo'lgan. Hozir aytish mumkinki, advokatlik bilan bir paytda o'sha prokurorlik prokuraturada ishlash yoki prokuror bo'lish bilan qiziqish advokatlikdan deyarli teng holatda, advokatlik undan kam emas deb aytsak bo'ladi. Bu quvonarli holat albatta. Endi avvalambor advokaturani o'sha yo sudya yo prokurordan past yo uni kasbi jozibador emas deb bo'lmaydi. U avvalambor advokatura qonun hujjatlarida o'ziga yarasha mustaqilligi, o'ziga yarasha huquqlari, o'ziga yarasha vazifalari bo'lgan. Ishlamasdi lekin. Lozim darajada ishlamasdi. Mana keyinchalik mana qonun hujjatlariga kiritilgan o'zgartirishlari bilan advokatura sohasida ishlayotgan advokatning vazifalari, uni
vakolatlari aniq tiniq ko'rsatib qo'yilgandan keyin hozirgi kunda advokatura sohasida ishlayotgan advokatlarimizda bir muncha yengilliklar bor. Endi solishtiradigan bo'lsak, stolda qatnashayotgan go'yoki advokat bormi, bordek bo'lardi. Hujjatda shu advokat qatnashdi degan orderi bor. Bo'ldi, qatnashdi. Bu real himoya ta'minlandi deb himoya huquqi buzilmadi, qonun hujjat buzilmadi deb shu bilan o'tkazilardi. Lekin hozir o'zgaryapti. Hali bor yana muammolar bor. Zo'r masalan qonunlarimizda shunaqa huquqlar kiritilyapti, lekin hali amaliyotda muammo yetarli. Yulduzxon tan olish kerak, bizda aholi jon boshiga hisoblasak advokatlar juda kam. Keling raqamlarga birroq qarab olamiz. Bugun yurtimizda umumiy hisobda 7.6 ming aholiga atigi bir nafar advokat to'g'ri keladi. Xalqaro standartlarga ko'ra bu ko'rsatkich juda yomon hisoblanadi. Gap shundaki, Isroilda har 136 kishiga, Italiyada 265 aholiga, Germaniyada esa 499 odamga bir nafar advokat to'g'ri keladi. Hatto yaqin qo'shnilarimizda ham bu boradagi vaziyat bizdagidan ancha yaxshi. Masalan, 2021 yilgi ma'lumotlarga ko'ra Qirg'izistonda 2000 dan ortiq advokat bo'lgan. Bu degani 3-4 ming kishiga bitta advokat to'g'ri keladi. Tojikistonda ham advokatlar soni kam va huquqiy xizmatlarga yetarli darajada kirishish bilan bog'liq muammolar mavjud. So'nggi yillardagi ma'lumotlarga ko'ra Tojikistonda 700 ga yaqin advokat faoliyat ko'rsatgan. Har 10-12 ming kishiga bitta advokat to'g'ri keladi. Qozog'istonda advokatlik instituti nisbatan rivojlangan va advokatlar soni ham boshqa markaziy Osiyo davlatlariga qaraganda ko'proq. 2022 yil ma'lumotlariga ko'ra Qozog'istonda taxminan 5000 dan ortiq advokat faoliyat ko'rsatmoqda. Bu yerda har 3-4 ming kishiga bitta advokat to'g'ri keladi. Yanada aniq gapiradigan bo'lsak, mamlakatimizda jami advokatlar soni 5874 nafarni tashkil etadi. Shulardan 4886 nafari erkaklar bo'lsa, qolgan 988 nafari ayollar hisoblanadi. Raqamlardan ham ayonki, sohada ayollar qamrovi ko'lami ancha past. Bundan tashqari yurtimizda eng ko'p advokatlar poytaxtda faoliyat yuritsa, ya'ni 2620 nafar. Statistik ma'lumotlarga tayanadigan bo'lsak, 121 nafar advokat bilan Navoiy viloyati eng past ko'rsatkichni qayd etmoqda. Studiyada mana tajribali mashhur advokatlarimiz o'tiribdi. Bugungi avlodda vaziyat qanday? Shogirdlar yetishtirib boryapsizmi? O'zi vaziyat normal bo'lishi uchun, kadrlar taqchilligiga duch kelmaslik uchun O'zbekistonda qancha advokat bo'lishi kerak deb o'ylaysiz? Qonun yetib bo'lmaydi-da, aniq shuncha bo'lsa, hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli, har qancha odamga hech bo'lmaganda. Bugun biz huquqiy davlat, odamlarimiz huquqini bilib boryapti, faollashib boryapti, huquqiy ongi o'sib boryapti. Ehtiyoj sezilyapti advokaturaga, advokatlar yordamiga. Yana mana bir narsani aytaman-da, bu narsa bu bo'yicha mana tegishli hukumat qarorlari ham, strategiyada ham qayd etib o'tilgan advokatlar sonini oshirish bo'yicha. Bu qaysi ma'noda aytmoqchimanki, 2200 ta odamga bitta advokat to'g'ri keladi. Mana hozirgi statistik ko'rsatkichlarga ko'ra endi 7600 ga bitta advokat to'g'ri keladi. Bu juda katta advokat soni ko'payishiga olib keldi. Ko'paygani bu hali. Bu ko'payishining asosiy sabablaridan biri studentlarimizdan 2 yillik yuridik staj olib tashlangani bo'ldi. 2 yillik yuridik staj olib tashlangandan keyin hozirgi kunda advokatlar yosh advokatlarimiz soni keskin ko'payib boryapti. Ya'ni studentlarimiz o'qishini bitirgandan keyin 3 oygina stajirovkani o'taydi va advokatura sohasiga kirish istagini bildirsa, advokatlik faoliyat bilan shug'ullanish imkoniyati beradi. Yana bir sabab davlat organlarida ishlovchi, masalan, surishtiruvchi bo'ladimi, tergovchi bo'ladimi? Hozir ish yuklamalari yetarli darajada, masalan, sudyalarni ham hisob, misol tariqasida aytdingiz. Ko'p. Keyin asab buzarlik ko'p. To'xta deyapti hozir. Menga nima zarur? Shu yerda ha, tergovchi bo'lib ishlayapman. Shu yerda topyapgan oyligimni advokat bo'lib ham hozir bitta-ikkita ishda shartnoma tutsam olar ekanman deyapti-da. O'sha ikkita ish menga yetadi-da deyapti bitta oylikka. Men xotirjamligim bo'ladi deyapti-da. Oilam, bola-chaqamga ham vaqt ajrataman. Oilamga har holda oilamni ham menga nisbatan haqqi bor-u deyapti. Shuni hisobga olib hozir. Masalan, ko'p prokurorlar bilaman, tergovchilar ariza yozib ketyapti. Advokat bo'laman deyapti. So'rayapti bizga chiqib. Qanday ishlasak bo'ladi, nima qilsak bo'ladi deb. Misol uchun mijoz bilan qanday aloqa o'rnatsak bo'ladi, shartnoma tuzishda nimalarga e'tibor bersak bo'ladi deb uzoq ishlagan prokurorlar murojaat qilyapti misol uchun. Demak, birinchi o'rinda insonlar hozir advokaturada xotirjamligini ko'ryapti. Davlat organlaridagi ish yuklamalari ko'pligi, ularga o'sha normadan ortiq ish vaqtida bo'lishligi
Bu ham sabab bo'lyapti. Sizga hozir, hozir kunda men aytmoqchi bo'lgan savolim, mana siz kabi malakali o'zini ustida tinmasdan ishlaydigan advokatlar o'zidan keyin qanday mashq kuchli advokatlarni shakllantirish uchun qanaqadir ustoz shogird ananasi bormi? Shogirdlar yetishtiryapsizlarmi? Bor. Ustoz shogird ananasi bor. Ustoz shogird ananasi bizda bor. Hozir advokat qancha ko'p bo'lsa shuncha yetmaydi. Ishoning, nimaga? Chunki biz hozir nizobni o'zi bilan nizo chiqqungacha bo'lgan jarayonda, ya'ni yo'naltiruvchi huquqiy hujjatlarni rasmiylashtirish, korxona faoliyatini yuritish bilan bog'liq kam vaqt ajratyapmiz. Misol, qachonki jinoyat sodir etiladi yoki ma'muriy nizo chiqsagina shu nizo bilan sudlarga murojaat qilib, shular bilan band bo'layapmiz. Demak, qancha advokat bo'lsa shuncha kam. Endi ustoz shogird ananasiga keladigan bo'lsak, hozir shaxsan bizda, misol uchun firmamizda bir 5 ta 6 ta shogird bor. Yuridik universitetda o'qiyotgan, yuqori kursda o'qiyotgan talabalar ham murojaat qilyapti, kelyapti. Biz eng asosiy amaliyot. Amaliyotda har bir ish keysida biz bilan birga yuradi. Hujjat rasmiylashtirishimizda, sudlarda qatnashishimizda bizni kuzatadi, olyapti. Hozir biz umidimiz bor ulardan. Haqiqatdan ham shunaqa shijoatli yoshlar tayyor bo'lyapti hozir. Bizga ham umid beringda shunaqa deb. Kerakda, chunki mana bu sohada tortishuv instituti bo'lish kerakda, tortishuv. Men shu oxirgi paytlarda umuman shu tortishayotgan advokatlarni ko'rmadim-da, kuzatmadim. Masalan, amaliyotda mana tezkor qidiruv xodimi oldiga kirdim. Men himoyam ostida shaxs, 1 minut himoyamiz ostida shaxs chaqiryapti-da, "Ey, advokatlar kutib turinglar" dedi. Yo'q, himoyamiz ostida shaxs bilan birga bo'lishimiz kerak, bizning ishtirokimizda savol-javob qilishing kerak-san. Hozir 1 minut deyapti-da, chaqirib olib, "Men senga advokatman" deydi. Ya'ni shu jinoiy ta'qib olib borish jarayonida advokatlik vazifasini bajarayapti-da ular. Tushunyapsizmi? Huquq bu ishi oxiri bunaqa bo'ladi deb ishi oxirini oldindan aytayapti. Shuning uchun men bilan hamkorlik qilsang, bunday bo'ladi deb u o'zicha, o'zini yondashuvi bo'yicha talqin qilyapti. Vaholanki advokatga berilgan vakolatni o'qimaslik kerak. Albatta. Advokat oldimi, xursand bo'lish kerak. Demak, advokat ko'zi bilan nimadir beradi. U yerdagi e'tirozlarni yozadi, ana shundan keyin qarash kerak. Biz hozir tergov faoliyatida qisman bo'lsa ham faollikni susaytirganmiz. Nimaga? Chunki biz bitta iltimosnoma qilsak, shu iltimosnomani ayblov nuqtai nazaridan rad qilish uchun guvohni topadi, boshqa qiladi-da, shunga aybloviga hali yo'naltirib savol-javob qiladi, iltimosnomamiz rad qilindi deydi-da, misol uchun. Shuning uchun ana shu jarayonlarda ehtiyotkor bo'lib ushlab turibmiz o'zimizni shu iltimosnomalar sudga. Shuncha qilmoqchiman, bizani himoyamiz ostidagi shaxsga bizani yomonlab qo'yapti. Hattoki bilasizmi, biz amalga oshirishimiz kerak bo'lgan keyingi xatti-harakatimizni amalga oshirishimizga klientimizni o'zi to'sqinlik qilyapti. Shu narsani qilmang, ertaga tergovchi menga adovat qiladi yoki menga tergovchi boshqa narsani qo'yadi ayblovni. Iltimos deb, hattoki biz qilishimiz kerak bo'lgan narsani yoki himoyamiz ostidagi shaxs qarshilik qiladi yoki ularni oila a'zosi. Qo'yin shunaqa qilmay, mayli kelishib ishlay. Nima uchun biz kelishib ishlashimiz kerak? Qani bu yerda bizani himoya professional faoliyatimizni amalga oshirish hamda tortishuvli prinsipi yo'qolyapti. Bizani o'zimizning praktikamizda bo'lyapti. Hattoki sud jarayonida bizani o'sha sudning kotibasi u anu o'rtadagi tarozi odam. U xolis bo'lish kerak yoki prokurorga yoki advokatga qarash kerak emas. Hattoki bilasizmi, sud jarayonlarida o'sha kotibasi orqali sizni xatti-harakatingiz, sizni kiritayotgan savollaringiz, iltimosnomalaringiz prokurorga yoqmayapti degan vajla keltirishyapti. Biz prokurorga emas, balki himoyamiz ostidagi shaxsga manipulyatsiya ish beryapti-da. U yerda bilasizmi nima, masalan, tushuntirish xati yozadimi, uni o'sha ayblanayotgan yoki gumonlanayotgan shaxs to'liq o'qib chiqmaydi. Endi hammani ham shunaqa alohida advokat olishga imkoniyati yo'q. Bo'lsa soatlab eshitamiz. Birinchi o'rinda biz aldamiz. Aldasang o'zingni aldaysan. Advokat bilan ishonch bildiruvchining o'rtasida bu ixtiyoriy fuqarolik huquqiy shartnoma tuziladi. Me'yori yo'q. Me'yori yo'q. O'zi mijoz advokatiga bor vaziyatni to'laligicha ochiqchasiga aytish kerak.
Lekin ko'p hollarda advokatdan ham yashirish holatlari bor. Nimaga? Chunki bizdagi bir ayrim odamlarda shunday tushuncha borki, advokat ertaga shu prokuror bilan kelishib oladi. Ya'ni keyin o'sha vaziyat menga qarshi yurishi mumkin degan ham bir tushunchalar bor-da. Bu tushunchalar qachonki davlat tomonidan olib berilgan advokatga aytmasligi mumkin xolos. Chunki ular endi hammani ham shunaqa alohida advokat olishga imkoniyati yo'q. Bularni ham advokatlarni ham o'shalar bilan tili bir degan nima bor? Tili bir. Bor bunaqa. To'g'ri aytmasligi mumkin, lekin biz shunaqa prinsip bor. Birinchi o'rinda yolg'on gapirmaydi. Misol uchun vrachga bordimi? Vrachga borgandan keyin o'zini dardini aytadi. Shikoyating nima deydi, to'g'rimi? Shikoyatini bilgandan keyin to'liq keyin tekshiruvlar qilgandan keyin tashxis qo'yadimi? Shunga qarab biz kerak bo'lsa soatlab eshitamizmi? Birinchi o'rinda biz aldimi? Aldasang o'zingni aldaysan. Biz o'sha narsani to'liq detalni bilganimizdan keyin koeffitsientni o'ylaymiz-da, bu ishda nima bo'ladi deb. Qo'shimcha dalillarni so'raymiz. Kim bor buni tasdiqlaydigan deymiz. O'sha yerda birinchi mijozni eshitish. Bizga ochiq aytdingiz-da, aldama deymiz. Aldasa o'zini aldaydi. Bitta yana bitta narsani aytgan bo'lardim. Advokatga murojaat qilayotgan insonlarda ham ozgina kamchilik bor. Nima kamchilik? Misol uchun ba'zi bir holatlarda men duch kelyapman. Men prinsipialni himoya standartlari bo'yicha ishlayman. Sen turib berasanmi deyman. Masalan, oxirgacha turib bermaydi. Harakat. Ha, tergovchi noqonuniy ish qildi. Shikoyat yozaman. Shikoyat yozsam, tashkilotlarga advokatlik so'rovi chiqarsam, javob bermaydi. Javob bermasa, men uni ustidan ma'muriy sudga murojaat qilaman. Javob bermadi deyman. Ana shu jarayonlarda aka, mana shuni bekor qildingiz-da deydi. Hozir bu narsa menga minusga ishlaydi endi degan. Endi hozir shunaqa yondashuv yana, misol uchun oddiy, ha, advokat sal tergovchi uchun noqulaymi? 2x2x4 bitta video syomka qiladi, himoyachidan voz kechaman deydi, protokol qiladi. Aka endi to'g'ri tushuning deydi. Bo'ldi, voz kechib yuboradi. Bitta ishda men 6-chi advokat bo'lib qatnashdim. Ko'zini mandek pirpiratyapti menga. Ha desam, endi men to'g'ri tushuning deydi. Bu GUD deb bo'lyapti-ku, ya'ni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida vaqtincha saqlash hibsxonasida alohida shu kameraga oldi tergovchi bo'lyapti. Shunday ko'zini pirpiratib kirib tursalar bo'lmaydimi deyapti. Ya o'zing bil desa ham endi voz kechamanda deyapti. Voz kechyapti. Tushunyapsizmi? Ularni ixtiyorida, ular ko'proq vakolati bor. Haqiqatan hamkasb aytgandan keyin jinoyat ishi qo'zg'atildimi? Uni nima qilib bo'lsa ham rahbariyatini oldida yuzi yorug' bo'lish uchun ayblovini mustahkamlab sudga chiqarishga intilish yuqoriroqda. Ya'ni ishchi bo'yicha qonuniy qaror yechimini topishdan ko'ra sudga shu nima bo'lsa ham ishni sudga oshirish. U yerda bilasizmi nima? Masalan, tushuntirish xati yozadimi? Uni o'sha ayblanayotgan yoki gumonlanayotgan shaxs to'liq o'qib chiqmaydi. Uni advokat o'qib chiqadi, mamnaqa divatda san, to'g'rimi shunaqa gapirdingmi? Ko'p hollarda o'qitmasdan ham imzo qo'ydirib olishadi. Qachonki sud jarayoniga boryapti, ayrim sudyalar bu narsaga e'tibor beradi. Lekin ayrim sudyalar, san o'zing qo'l qo'ygansan, o'zing shuni tasdiqlagansan degan vaj bilan o'tib ketilyapti bu narsalar. O'sha ayblov u bolada, u o'sha shaxsda qolib ketyapti. Shunaqa holatlarda, masalan, u advokatidan, huquqiy himoyasidan yoki professional faoliyatdan foydalanadi. Olmayapti. Fikrlardan shuni tushungandekman, advokatlik ham tadbirkorlik o'xshar ekan. Doimiy o'z ustida ishlash, yangilikni tez o'zlashtirish, o'zini yaxshi ma'noda reklama qila olish kerak. Internet orqali tanishib chiqdim. Dunyoda yaqin 10 yillikning eng talab yuqori bo'ladigan kasblari ro'yxatida advokatlar old qatorlardan joy olgan. O'z tajribasi, bilimi ortidan brend yarata olgan dunyoning eng qimmat va mashhur advokatlari haqida eshitganmisiz? Bizda bu haqda lavha bor. Advokatlar haqida gapirishdan oldin sizga bir savol bermoqchiman. Sudyalar bilan bog'liq videoni ijtimoiy tarmoqda yoki televizionada ko'rganmisiz yoki kuzatganmisiz? Bu kamdan-kam hollarda uchrashi mumkin, sababi biz boshqacha kontent ko'rishga o'rganib qolganmiz. Ammo dunyoda shunday mashhur sudya borki, uning videolari va sud ishlaridan olingan tasvirlar shu kunga qadar 2 milliarddan ortiq tomosha qilingan. Bu haqida sal keyin gaplashamiz. Avval mana bu videoni ko'ring. 15 letters. And how do you pronounce your last name? Abidjanov. Oh, yeah. Where are you from? Uzbekistan. Is there any history behind that name? It's Arabic name. What's the biggest difference between your country and the United States? Well, I've never lived in my country because I did my BA in Europe before I played soccer in Russia. So I just born in Uzbekistan and most of my life I lived outside of the country. You're charged with obstructing traffic. Before moving to this apartment, management told me that you can park there. It's not a problem. And I see the cars that used to park there. And I was the only vehicle that got the ticket.
and other two vehicles they didn't get nothing. Bu videoda siz Amerikada tahsil olayotgan aslida O'zbekistonlik bo'lgan Muhammad Obidbek Obidjonovning mashinasini noto'g'ri parkovka qilgani uchun $35 jarimaga tortilganini ko'rishingiz mumkin va uni butun dunyoga mashhur bo'lgan amerikalik sudya Frank Caprio so'roq qilganini ko'rishimiz mumkin. Sudya 15 ta holatdan atiga bittasi uchun Muhammad Obidbekka jarima soladi va jarima solgandan so'ng Muhammad Obidbek bilan iliq suhbatda bo'ladi va bu narsa uning odatiy holiga aylangan. Ya'ni ayblanuvchining qiziqishlarini so'raydi, uning rejalari bilan tanishadi va albatta yaqin bo'lib oladi va bu narsa sudyalar o'rtasidagi iliqlikni yanada oshiradi. Shuni ham aytib o'tishimiz kerakki, bizning ham sudyalar aynan mana shu sudyadan o'rnak olsalar yaxshi bo'lardi, chunki oradagi iliqlik ularga nisbatan ishonchni ham oshiradi. Ma'lumot uchun, ayni vaqtda 87 yoshda bo'lgan huquqshunos Frank Caprio AQShning Rhode Island shtati Providence shahrida bosh munitsipal sudya bo'lib, dunyodagi eng adolatli sudyalardan biri sifatida nom qozongan. Uning raisligidagi sud majlislari 20 yildan ortiq vaqt davomida televideniyadagi Providence'da qo'lga tushganlar dasturi orqali namoyish etiladi. U asosan mayda jinoyatlar va yo'l harakat qoidalarini buzish holatlarini ko'rib chiqib, sudlanuvchi bilan dildan suhbat quradi. 2017-yilda uning sud zalidagi videosi internetda virus kabi tarqalib, 15 million martadan ortiq ko'riladi. 2021-yilda YouTube'dagi Cause and Providence kanalining ko'rishlar soni 400 millionga yetadi. Endi esa mavzuni advokatlar bilan davom ettiramiz. Ular orasida yiliga million dollardan ko'p daromad topadiganlari ham bor. David Boyce Amerika Qo'shma Shtatlarining eng mashhur advokatlardan biri bo'lib, u Apple va Microsoft o'rtasidagi antimonopoliya bo'yicha sudlarda ham ishtirok etgan. Ya'ni Boyce'ning sohasidagi obro'si va tajribasi uni dunyodagi eng obro'si baland advokatlardan biriga aylantirgan. U yuqori darajadagi tijorat nizolari va antimonopoliya ishlari bilan shug'ullanadi. Boyce bunda yirik ishlar uchun juda katta gonorar oladi. Masalan, 1997-yilda Kravas firmasi bilan ishlaganda yillik maoshi taxminan 2.1 million AQSh dollari bo'lgan. Yana bir mashhur va xizmatlari qimmat baholanadigan advokatlardan biri bu Gloria Allred, taniqli huquqshunos va ayollar huquqlarini himoya qilish faoli. Allred o'zining huquqiy faoliyatida ko'plab yuqori darajadagi shov-shuvli ishlarni olib borgan. U jinsiy zo'ravonlik, jinsiy tazyiq, ish joyida kamsitilish va gender tengsizligi kabi masalalarga oid ishlar bilan shug'ullanib, ko'plab mashhur shaxslar, jumladan Arnold Schwarzenegger, Sasha Baron va Bill Cosby kabi shaxslar ustidan da'volarda ishtirok etgan. Yana bir narsa, yaqinda yangiliklardan birida Buxoroda advokat 100 ming dollar olayotganda qo'lga tushgan haqda o'qib qoldim. O'zi bitta jinoyat ishini ko'rish uchun advokatlar qancha xizmat haqi oladi, u qanday belgilanadi, eng kami qanchayu eng ko'pi qancha? Advokat bilan ishonch bildiruvchining o'rtasida bu ixtiyoriy fuqarolik huquqiy shartnoma tuziladi. Aha, me'yori yo'q. Me'yori yo'q. Advokat unga fuqaro murojaat qilgandan keyin o'zi tahlil qiladi. Bu ish qanchalik murakkab, qancha vaqt uni vaqti ketadi shu ishni ish bilan shug'ullanishiga va boshqa holatlarni hammasini anaqa jamlab turib, ma'lum bir haqni etadi. Bu siz aytayotgan haq miqdori yo'qligi shu ma'noda anglatmoqchimanki, ozi ham, balanini ham advokat va ishonch bildiruvchi o'zaro hal qilishadi va o'zaro kelishgandan keyin o'sha summaga ish boshlanadi. Endi haqiqatan ham hamkasbim to'g'ri aytdilar. Hozir advokat xizmat haqqini belgilayotganda vaqti bilan mehnatini. Ya'ni hozir shu yana boshqa narsani ham hisobga olishga o'tayapmiz. Nimani? Misol uchun shunaqa hududda qonun buzilish juda ko'p bo'ladi. Ya u yerda bizning asabimiz ko'p buziladi. Bu yerga xizmat haqimiz munjaroq bo'ladi deymiz. Avvaldan bilasiz, demak, u yerdagi holatni, u yerdagi borasiz eshitmaydi-da. Ishlayotgan tizimni. O'zini prinsipi bor, tartibi bor, boshqa bor, misol uchun. Jismoniy zarar ham narxga ta'sir qilyapti. Endi asabni ham asrash kerak-ku, advokat. Misol olganda. Endi misol uchun shunday hamkasblarim bilaman, shartnoma tuzganda, misol uchun bitta ishni, shu ishni sud jarayoni, tergov, misol uchun sud jarayoni umumiy shartnoma tuzadi, masalan, 250 million shartnoma tuzganlar xabarim bor, misol uchun. 250 million shartnoma tuzadi, to'liq hammasini hisob-kitob qiladi, bankga to'lagandan keyin qachonki to'lov oldimi, podpis shundan keyin ishga kirishadi. Misol uchun. 100 millionga shartnoma tuzadi, 200 millionga, eshitganim 300 millionga shartnoma tuzgan advokatlarni bilaman-da, shunaqa ishlarda bor, misol uchun. Undan qimmatga ishlayotganlar bor, masalan. U ishni murakkabligidan, chunki 80 jildda jinoyat ishi bor. Tasavvur qiling, 80 jildda tergov organi 20 kishiga sudga chiqargan ishi bor. 80 jilddagi jinoyat ishini advokat, tasavvur qiling, qancha vaqtda o'rganib chiqadi. Uni har bitta himoya qilayotgan shaxsning harakati bo'yicha har bitta tomda nima dalil bor, qoralov, nima oqlov dalil bor, uni tahlil qilib chiqish kerak. Qancha mehnat talab etadi? 2-3 ta ish oladi, shu bilan yuradi. Shunaqa advokatlarni bilaman. Ancha tajribalik, o'zi shunaqa
prinsipial ishlaydi, 2-3 ta ish oladi, bo'ldi, boshqa olmaydi. Har bir advokat advokatlik qasamiyoti bor-da. Advokatura sohasiga kirayotganda har bir advokat qasamiyot qabul qiladi va o'sha advokatura qonunlarga va advokatning kasb etika qoidalariga rioya qilinishi bo'yicha qasamiyot qilgan. U mazkur o'sha qasamiyotlarida shunday shartlar borki, advokat bir taraf bilan yuridik yordam ko'rsatayotgan bo'lsa, ikkinchi tarafni bo'yicha yuridik yordamni qabul qilmaydi. O'zi qabul qilish mumkin emas, u taqiqlangan. Agarda bunday mana yoki bo'lmasam ishonchnomasini olib, o'sha o'zini himoyasi ostidagi yoki ishonch bildiruvchi shaxsning manfaatiga zarar keltiruvchi harakatlarni sodir etiladigan bo'lsa ham, bunga o'ziga yarasha intizomiy jazolar bor. Bizda agar murojaat qilsa, agar o'sha mijoz murojaat qilsa, huquqi buzilsa, o'sha huquqi buzilgan shaxs murojaat qilish kerak. Agar bunday holatlar aniqlanadigan bo'lsa, bizda har bir hududda malaka komissiyalari mavjud. Mazkur malaka komissiyalari advokatlarga nisbatan litsenziyasini amal qilishini to'xtatish, litsenziyasini amal qilishini tugatish kabi intizomiy jazo choralarini qo'llashadi. Endi men savolni sal boshqacharoq qilib beraman. Advokatlar palatasini o'zi vakolati qay darajada katta, ya'ni advokatlarning huquqlarini qanday himoya qila olyapti? Endi advokatlarning huquqlarini himoya qilish bevosita advokatlar palatasining asosiy vazifalaridan biri bo'ladi. Endi advokatlar palatasi advokatlarning huquqini himoya qilish borasida bevosita mana amaldagi qonun hujjatlarimizga ko'ra advokaturaga taalluqli bo'lgan biron bir qaror, qonun yoki boshqa biron bir hujjat chiqadigan bo'lsa, qabul qilinishidan avval advokatlar palatasi bilan kelishilishi lozimligi belgilab qo'yildi. Ya'ni advokatura faoliyatiga ta'sir qilishi mumkin, ya'ni qaysidir ma'noda og'irlashtirishi mumkin yoki boshqa qilishi mumkin bo'lgan holatda advokatlar palatasi bilan kelishilish kerak. Advokatlar palatasi agar bunday uni huquqini buzishi mumkin yoki huquqlarini cheklovchi hujjatlarga to'g'ridan-to'g'ri kelishmasligi ma'lum. Shu asnoda huquqlarini himoya qilishda. Endi advokatdan so'raylik, qay darajada advokatlar palatasi huquqlarini himoya qila oladi? Huquqlarini himoya qilishda, misol uchun, amaliyotda bo'ldi. Amaliyotda misol uchun 3 ta advokatni Ichki ishlar vazirligi tergov departamenti qamab qo'ydi. Ayblab sudga chiqardi, qamoqda chiqardi. Uchalasi ham ayol kishi. Sabab nima? Asos. Sabab endi shu iqtisodiy sxemada advokatlar shu iqtisodiy sxemani chizib bergan, shu orqali soxtalashtirdi, o'qildi. Lekin oxiri olal oqibat shu uchala advokat oqlandi. Misol uchun ana shu sud jarayonlarida, tergov jarayonlarida palata o'zini vakillarini jo'natdi. Sudlarda qatnashdi, misol uchun. Bu haqiqatdan ham zakaz ishligini oxiri isbotlandi. Sud bu yerda advokatni aybsiz deb topgandan keyin tergov organi manziliga xususiy ajrim chiqardi. Bunday yo'l qo'ymanglar, yo'l qo'y dastlab tergovda qo'pol qonun buzilishlar bo'ldi deb. Lekin har qanday holatda qonun normalari bo'yicha ham palatani imkoniyatlari cheklangan. Palatani imkoniyatlari cheklangan, unga ko'proq ovoz berish kerak. Dialogda, masalan, uchun Adliya vazirligimi ko'proq vakolat berish kerak deb. Bosh prokurorga, masalan, uchun palatani raisi xat bilan chiqsa, u xat bilan chiqishini bosh prokuror boshqacha bir uyat deb qabul qilish kerak-da. Tasavvur qilyapsizmi? Yoki oliy sud raisiga chiqsa bu to'xta nimaga bunaqa bo'layapti degandek. Aksincha amaliyotda bu kuzatilmaydi-da. Shuning uchun eshitish kerak, dialog bo'lish kerak, u signal, katta signal vazifasini ham bajarish kerak. Biz xorij filmlarida ko'p ko'ramiz. O'zi albatta huquqiy jamiyat bo'lishning belgilari juda ham ko'p. Shulardan biri masalan biz shu paytgacha hayotimizda emas, filmlarda aksariyat ko'rgan narsamiz bu xorijda o'zi oilaning o'zining shifokori, advokati bo'ladi masalan. Meros, mulk muammolari oldindan hal etib qo'yiladi. Mana sizlar mutaxassislarsizlar, aytingchi, sohani yana ham rivojlantirish uchun nimalar qilishimiz kerak? Qanday takliflar berasiz? Endi birinchi navbatda shu yangi qonunga asosan prezidentimiz tomonidan prokuratura bilan advokaturani tengligi i bir qancha prokuratura tomonidan vakolatlarni olinishi ham bu advokaturaga bo'lgan ko'proq qiziqish ham o'sha advokatni o'rnini ko'tarishga sabab bo'lgan holat. Lekin aynan bu narsalar o'sha qonunlarda, farmonlarda, boshqalarda belgilangan bo'lsa-da, lekin hali amalda kuzatilmadi bu narsa. Mana biz e'tibor beradigan bo'lsak, aynan sanksiya bo'yicha, masalan, qamash bo'yicha iltimosnomani masalan, tergovchilar, boshqa surishtiruvchilar, ichki ishlar tomonidan prokuraturaga bersa, prokuratura iltimosnoma bilan chiqadi. Qamash, ehtiyot chorasini qamoqqa o'zgartirish.
lekin advokat tomonidan yo'q, buni masalan ehtiyot chorasini qamoqqa o'zgartirishga mana bu holatlar to'g'ri kelmaydi degan vajji keltirsagina, lekin iltimosnoma qanoatlantiriladi. Ya'ni prokurorlarning so'zi hozir balaroq chiqyapti. Hozirgi kunda ham tenglik deyilgan, hamda bir qancha vakolatlar olingan taqdirda ham, lekin ularni hali ham mavqeyi, hurmati yuqori sudda oldida yoki inobatga olinmaydi. Aynan mani o'zimni praktikamda yaqinda shunday holat bo'ldi. Qo'lida farzandi bor. Insonni uje jinoyat ishi tugatildi. Jinoyat ishi tugatilgandan keyin masalan o'sha tergovchi beradimi? Jinoyat prosal kodeksining 221 moddasiga asosan ushlab turish. Ushlab turishi asoslari bor, ya'niki o'sha qochib ketmaslik, tergov jarayonlari chaqirilganda o'z vaqtida yetib kelishlik yoki bo'lmasam guvohlari anaqa nima deydi, ko'ndirmaslik, hujjatlarni yo'q qilmaslik yoki ularni chalg'itmaslik qandaydir asoslarni qo'yishadi, qochib ketmaslik. Lekin eng qizig'i jinoyat ishi tugatildi. Guvohlari ko'rgazmasi olindi. Barcha hujjatlar ishga tikildi. Bu har birta chaqiruvga asosan yetib keldi. Endi qochishi imkoni yo'q. Uje tugadi tergov jarayon. Shunday holatlarni asoslantirib berib, doimiy yashash muqim joyiga egaligi, voyaga yetmagan, eng asosiysi onaligi, voyaga yetmagan 9 oylik chaqalog'i borligini asoslarini keltirib, hattoki mahalladan kafillik olib keldik. Kafillik olib kelgan taqdirimizda ham iltimosnoma qanoatlantirildi. Birinchi o'rinda qonunlarimizni ko'rib chiqilish kerak. Ko'rib chiqilish kerak. Muammo yetarli. Oddiy misol uchun men sud mustaqil deyapsiz, lekin oliy sud plenumi bor, qamoqqa olsangiz bo'yicha. Ayblovni muhokama qilmaydi. Qilmaydi. Olib chiqdimi? Og'ir jinoyatmi? Ha, bo'ldi deydi, sanksiya beramiz deydi, berdi. Muhokama qilmaydi. U yerda bitta narsa, olib chiqilgandan keyin iltimosnomani olib chiqqandan keyin qamoqqa olish ko'proq. To'xta, ochiqqa qoldirsa, birinchi o'rinda qonun nima deydi? Tergovdan qochib ketadimi, ketmaydimi? Dalillarni soxtalashtiradimi? Soxtalashtirmaydimi? Keyingi jinoiy faoliyatini davom ettiradimi, ettirmaydimi? Shundan kelib chiqib ehtiyot chorasini tanla deydi qonun. Lekin bular og'ir jinoyat, zarar qoplash kerak. Hali zarar qachon sud tergovi bo'ladi, uni aniqlaydi. Oldindan hukmdan oldin hukm chiqarish amaliyoti bor-da bizda. Shuning uchun hozir mana 2025 yil 1 yanvardan mana islohotga qadam bosildi, ya'ni tergov sudyasi degan lavozim joriy etilyapti. Unda endi ko'ramiz qani qanday amaliyot kiradi, misol uchun qamoqqa olish sanksiyasi qanday beriladi degan savol tug'iladi. Endi misol uchun amaliyotdan kelib chiqadigan bo'lsa, muammo. Nima muammo? Masalan, xabaringizlar bor, dolzarb 40 kunlik bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilib, ko'chani tozalash ishlari olib borildi. Ana shunda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov olib bordi. O'sha yerda nechta advokat ko'chada sarg'ayib turdi, bilasizmi? Kira olmadi. Tergovda oldiga kirib, nima bo'lyapti? Huquqing qanaqa? Huquqing bunday, majburiyating bunday. Tergov juda muhimda. O'sha paytda iloji boricha advokat kelguncha hali ko'pincha narsa hal bo'lib qoladi ichkari. Endi standart bor, ya'ni birinchi so'roqqacha advokat kirish kerak, u bilan himoya pozitsiyasini tanlash kerak. Aybiga iqrorlikmi? Iqrorlik pozitsiyasi. Jazoda yengillashtirishmi? Yengillashtirish pozitsiyasi. Ana shu hammasi ishtiroki kira olsa, gaplasha olsa, pozitsiyani belgilashda muhimda. Shuning uchun mana oddiy misol. Hech kim ombudsmanga jar solindi misol uchun. Ombudsman ham harakatsizlik qilib turdi-da misol uchun. Qancha advokatlar murojaat qildi. Qani bu yerda qonun? Ochiqchasiga protsessual tartib buzilyapti. Endi qonunga murojaat qiladigan bo'lsak, konstitutsiyada yozilgan. Mana alohida bob kirdi konstitutsiyada, yangi konstitutsiyada ikkita advokatura uchun modda kirdi. O'sha yerda advokatlik faoliyatiga aralashishga yo'l qo'yilmasligi, ular himoya ostidagi shaxs bilan tasavvur qiling, konstitutsion darajada xoli va umuman to'sqinliksiz uchrashish imkoniyatlari, maslahatlar berish imkoniyatlari yaratiladi deyildi. Amaliyotda qani? Buni mexanizmi yo'q. Buni mexanizmini qilish uchun birinchi o'rinda bitta jinoiy javobgarligini belgilaylik. Advokatning kasbiy faoliyatiga to'sqinlik qilganligi uchun xorij amaliyotida bor jinoiy javobgarlikni jinoyat kodeksiga kiritaylik. 2-3 ta mansabdori javobgar qilaylik, jinoiy javobgarlikka tortilib e'lon qilaylik, ana shundan keyin ko'rasiz. To'xta dedi advokat. Kirsin dedi, ko'rsin dedi. Yana bitta misol, hozir amaliyotda juda haligacha tartibga solinmagan masala qolib ketyapti bu. Davlat hisobidan yuridik yordam ko'rsatish to'g'risidagi qonun. Qonun qabul qilindi, qonun kuchga kirdi, lekin degan joyi bor. Haligacha u yerda advokatlarni davlat hisobidan qatnashadigan advokatlarning reyestri to'liq shakllantirilib joylarga taqsimlash uchun elektron o'sha tizim yaratilmadi haligacha.
Shuning uchun hozir haligacha tergovchi, haligacha sudya o'zining yonidagi advokatni qo'shtirnoq ichida, men shunaqa deyman, cho'ntak advokatlari deyman, men qo'shtirnoq ichida olib yuribdi. Ular bizga halol beryapti. Tergovchining yonida advokat xo'p deydi, tergov harakatida qatnashmagan bo'lsa ham qatnashdi deb qo'l qo'yibdi. Keyin alaloqiba sudga chiqqandan keyin bunaqa ko'rsatuv bermagandim. Keyin sudya savol beryapti. Advokatingiz qatnashgan ekan u deyapti. Ana shu orqali biz o'sha dalilni nomaqbul dalil deb e'tirof etishga erisha olmaymiz. Vaholanki voqea boshqacharoq tergovda. Shuning uchun bu qonun Adliya vazirligi mas'ulidi. Adliya vazirligi mas'ullari haligacha bu bo'yicha bir aniq bir munosabat bilan chiqishmadi. U yerda Vazirlar Mahkamasining qaroriga halol havola qilingan, ya'ni miqdori davlat hisobidan advokatlar qatnashganda qancha oladi haq. Juda ham summalari kichkina. 170 mingmi? 300 Endi ani kriteriyasiga qara, mezonlariga qara. Misolchi sudga ariza kirib bersa shuncha oladi, juda kamda u misol olganda. Misolchi siz borasizmi o'sha registrga kirasizmi deydigan bo'lsa, men yo'q, kirmayman, chunki men 20 yillik tajribam bilan o'sha 20 ming 30 mingga bormaymanda to'g'risida, chunki endi tajriba o'zingizni hurmat qilasizda, borib o'tirmaysizda. Undan ko'ra men mijoz kelsa, shunga pro bono degan tizim bor, Adliya vazirligi nizom bilan ishlab chiqqan, uni tasdiqlagan. Bepul xizmat ko'rsataman. Misol uchunda yutuq natijasi bo'yicha bonus bersa, o'sha gonorar beradigan bo'lsa, bonusni rahmat deydigan bo'lsa, xursand bo'lib ketaman. Maqom uchun ishlaysiz. Albatta, hamma narsaning rivoji, jumladan advokatura tizimining ham rivojida ilm juda ham muhim, kadrlar potensiali juda ham muhim. Bu borada qanday takliflar berasiz? Marhamat. Advokat albatta faqatgina yuridik bilimni o'zi yetarli emas. Yaxshi advokat bo'lish uchun yaxshi nutq bo'lish kerak birinchi navbatda. Bilimini amaliyotda qo'llay olish kerak. Universitet tomonidan ko'p yillardan beri xalqaro musobaqalarda ham xuddi advokat singari o'sha muayyan bir keyslarda himoya pozitsiyasini egallash yo'nalishi bo'yicha turli musobaqalarda talabalarimiz qatnashyapti. Bu ham o'sha nafaqat ichki advokatlarni soni sifat oshishiga, balki o'sha xalqaro darajadagi advokatlar yetishib chiqishiga ham xizmat qiladi. Menda fikr bor edi, men shu aynan shu Toshkent davlat yuridik universitetini bir 10 ga yaqin talabalari bilan suhbatlashib, ular o'rtasida muhokama qilganimda, masalan, bitta kes misolida aytaman. Ya'ni ish holati misolida savol berdim, ularni shu jinoyat holatni muhokama qilishi, uni yechimini topishi ayblov tomonidan-da. Ayblov tomonidan-da, nimaga oqlov tomonidan emas deb savol beryapman-da. Desam-da, dasturlarni qarasam, hammasi savollar bu jinoyatmi, jinoyat emasmi? Ushbu qilmishda jinoyat tarkibi bormi? Jinoyat, ya'ni qilmishda jinoyat tarkibi nima uchun yo'q degan savol oqlov nuqtai nazarini yondashuviga ixtisoslashtirish kerak-da. Ta'limda shu advokaturaga o'sha aynan standartlari, o'quv standartlarini, mening fikrim bu, chunki men bunga guvohi bo'ldim, suhbatlashdim. Hech bo'lmasa o'sha kafedrada o'qiydiganlarni standartini shunaqa shunga moslashib qo'yish kerak-da. Yana bitta narsa, mustaqil fikrlashga ham, mustaqil fikrlash ko'nikmalarini shakllantirishga ham e'tibor berish ham kerak-da. Nimaga? Chunki bo'ldi, sani fikring noto'g'ri emas, eshitishimiz kerak. U fikriga qo'shilmaslik mumkin. Muhimida fikri noto'g'ri, ideal fikri yo'q. Bu hamma fikr u yoki bu faktga asoslanadi. Shuning uchun shu ta'lim berish jarayonida ham imkoniyatdan kelib chiqib, o'sha talabalarni mustaqil fikrlashga, qani sen nima deysan deb talabalarni umuman jami qamrab olish kerak-da, fikrini olish kerak shuni. Ko'rsatuvimiz ham yakuniga yetib boryapti. Bugungi mavzuning yana bir jihatini aytmasam bo'lmaydi. Sohada ayollar ishtiroki qanday? Biz Navoiy viloyatining tumanlaridan birida faoliyat olib borayotgan advokatimiz misolida lavha tayyorladik. Navoiy viloyatida bugungi kunda 200 dan ortiq turli yo'nalishlarda ish olib boruvchi advokatlar faoliyat yuritadi. Viloyatda aholi soni 1 milliondan ortiq ekanligini hisobga olsak, bu raqam yetarli emas. Boisi har kuni qaysidir masalada muammoga duch kelgan, sud jarayonida ishtirok etishda advokatga muhtoj kishilar bor. Shu sabab ham ularga talab yuqori. Halima Nurmatova bolaligidan yurist bo'lishni orzu qilgan, ammo onasining istagiga ko'ra o'qituvchilik kasbini tanlab, 12 yil davomida maktabda yoshlarga bilim bergan. Ayni paytda esa u 4 ta fuqarolik, iqtisodiy, ma'muriy hamda jinoiy yo'nalishlarda tegishli ruxsatnomaga ega advokat bo'lib faoliyat yuritadi.
Ko'proq menga endi murojaatlar fuqarolik iqtisodiy ishlab bo'ladi. Ko'p fuqarolar bo'ladi. Sudda ham borib qarab turaman. Baribir sabrim chidamaydi-da, shu o'zim boshqa menga advokat qilib olmagan bo'lsa ham, tinglab turaman-da sizga nima yordam kerak deb, o'sha savol-javob qilib ketaveraman-da, menga qarab kelib murojaat qilish shart emas. Advokat bir tomonlama qaramaydi. Uni har tomonlama bitta ishni olib borish uchun siz hamma qonunlarga kirib chiqasiz. Advokat har sekundda, har minutda o'zini ustida ishlash kerak. Chunki bo'ladigan o'zgarishlar atrofda qaraydigan nimalardan keyin qolish kerak emas. Ana shundagina odam mustahkam bir nimaga erishadi. Lavhamiz qahramonning deyarli har kuni ishi qizg'in. Navoiy viloyatidan tashqari respublika miqyosida ham fuqarolarning huquqlarini himoya qilib kelmoqda. Halima Nurmatovaning ta'kidlashicha, bugungi kunda fuqarolar tomonidan qilinayotgan murojaatlarning asosiy qismi fuqarolik ishlari bo'yicha. Birgina Navbahor tumani misolida oladigan bo'lsak, asosan oilaviy kelishmovchilik, shuningdek, mol-mulkni bo'lish yuzasidan murojaatlar keskin ko'paygan. Ayniqsa mulkiy nomulkiy nizolar ko'p, kredit masalalari ko'p, aldanib qolinadigan firibgarlar ko'p, mana firibgarlar qo'liga tushib qolyapti. Juda ham bizni davlatimiz rivojlangan sari advokatga o'xshash ko'payib boryapti. Chunki juda ham ishimiz usmoz, ba'zi vaqtlar suddan ertalab chiqib ketaman, kech qurungacha darsa 8-9 gacha qolib ketgan kunlarimiz bor. Insonni dardini o'zimni dardimday qabul qilaman men. Yordam qilishga harakat qilaman. Yoki mana sharoitiga ham qarayman. Yo'q, bo'ldi, mana shu xizmat qilaman men deyman. Endi birdan murojaat qilganda mablag' masalasini gapiradi odamlar, lekin mablag'da gap emas. Men sizga yordam bersam, menga Alloh yordam beradi. Alloh yo'limni ochadi deb yordam qilaman shu nimada. Biron savdo do'konini olgan, yolg'on gapirib, biron mashinani olgan, yana biron uyini zalogga qo'ygan ekan. Mana shunday ular ham begona emas, o'zining o'rtoqlari. Hamma yaqin kishilarni ishonchiga kirib shu ishni qilgan ekanda. Biz ham shu arada tushib qoldik-da endi. Hozir 70%ga erishdik, endi nasib bo'lsa 30% qoldi. Endi xudo deb turibman. Mana shunaqa advokatlarimiz ko'p bo'lsa, xalq to'ylaydigan advokat. Ish faoliyatim davomida turli insonlar bilan muloqotga kirishsam-da, kim haq bo'lsa-gina o'shani himoya qila olaman. Nohaqni haq, haqni nohaq deya olmayman. Advokat tarozining ikki palasini ham birdek o'rganadi, deydi Halima opa. To'g'ri, og'ir, men senga pul to'laganman, sen meni himoya qilishing kerak edi degan gaplar ham bo'lgan, lekin qonuniy tomonda tushuntirib bergan vaqtimiz fuqarolar to'g'ri tushunishga harakat qilgan. Lekinchi shu advokatlarning hamchi ixtisoslashuvi muhimda. Hozir mana bir nechta jinoiy fuqarolik hammasini qamrab olib, ancha qaytanga bitta sohani qamrab, o'shani kuchlisi bo'lish maqsadga muvofiq emasmi-de? Masalan, kimdir mehnat qonunchiligi bo'yicha, to'g'rimi? Ipidan ignasigacha biladi, xuddi bizni jurnalistlik kabi-da. Ya'ni kimdir sud tizimini yoritadi, o'sha sud tizimini klient kelganda men bu narsani bilmayman deyish noto'g'ri narsa, chunki o'sha klient siz haqingizda eshitgan, masalan, jinoyat. Siz haqingizda eshitgan, siz olmoqchi. Siz mana shu narsani bilmayman deganingiz u advokatga nisbatan qanaqadir ishonchsizligi yo'qolib qolishida. Yo'q, endi bilmayman deysh ham qaysidir ma'noda to'g'ri qabul qilish kerak. Yo'q, bu soha menga tegishli emas degani. Endi bitta narsa, hozir misol uchun aholi ham, ya'ni insonlarimiz ham bilish kerakki, misol uchun advokatga murojaat qilyaptimi? Aynan u huquqiy masalada murojaat qilyotgan bo'lsa, mana shu turdagi ishlar bilan bu advokat qancha tajribaga ega? Buni bilish kerak, bu muhim. Albatta, endi umumiy ma'noda baribir advokat misol uchun qazdir ma'noda qo'shilganligim fikrga. Umumiy ma'noda o'sha fuqarolik huquqi misol uchun jinoyatmi yoki umumiy ma'noda bilish kerak, qaysinga qanday tartibda yo'naltira olishligini tushuntirish kerak. Advokatlik osonmi? Jadid ma'rifatparvarlarimizdan Abdulla Avloniyning shu nomli mashhur pyesasi bor. Unda Avropada ilg'or ilmlarni o'qib kelgan advokat yigit Davronbek ommaning huquqiy bilimi qanchalik sayozligidan afsus chekib, advokat bo'lguncha doktor bo'lsam bo'lmasmini deb afsus chekadi. Asarni o'qigan odam 100 yil avval advokatlik kasbi qanchalar og'ir bo'lganini tushunadi. Bugun esa soha anchayin jozibador, hatto konstitutsiyada advokaturaning maqomini belgilovchi normalar paydo bo'ldi. Albatta, bugungi kunda advokatlarimizga berilayotgan imkoniyatlarni ham, bu sohadagi rivojlanishni ham e'tirof etish barobarida yana bir narsaga e'tibor qaratishimiz kerak, u ham bo'lsa aholining huquqiy savodxonligi. Agar biz o'zimizning huquqlarimizni yetarli darajada bilmas ekanmiz, dunyoning eng kuchli advokatini olgan taqdirimizda ham o'sha ko'zlagan maqsadimizga erishimiz mushkul bo'ladi. Shunday ekan, huquqiy bilimlarni har doim, har zamonda oshirib borish muhim.
ishonamiz bir kun kelib hammasi bugungidan ham yaxshi bo'ladi. Faqat shu kunlarni tezroq ko'rgimiz keladi. Gapiringda bugun yetarli. Mazmunli fikrlar uchun tashakkur.